Assalomu alaykum aziz muxlislar. Bu safargi video murojaatim meni oxirgi paytda tarqalayotgan men haqimdagi videolarga har xil munosabat bildirayotgan muxlislarimizga shunchalik meni muhokama qilib, meni trendda ushab turganliklaringiz o'zi men uchun baxt. Chunki deyarli eshigimni taqillatib har kuni nechta katta-katta zavodlar, mahsulotlar menga o'zini reklamasini qildirish uchun murojaat qilyapti. Men umuman tushimga kirmagan, men umuman xayolimga kelmagan, hech qachon men o'ylamagan darajada takliflar juda ham ko'p. Buni hammasiga sizlar sababchisizlar. Mayli yaxshimi, yomonmi, men haqimda muhokama qilasizlar, gap tarqatasizlar, boshqa qilasizlar, lekin bu hammasi men ochig'ini aytganda meni umuman yaxshi tomonlama hayotimni o'zgartirdi. Men kutmagan, hech qaysi san'atkorni taklif qilmaydigan darajada katta-katta zavodlar, katta-katta do'konlar meni reklamasiga chaqirib, men xohlagan pulni berishyapti. Men o'zim umuman xayolimga kelmagan darajadagi takliflar ko'payib ketdi. Bu uchun juda ham xursandman. Oxirgi tarqalgan videolarimdan men izoh berib ketishim kerak. Men birinchisi Halima xonim bilan bo'lgan video. Men bugun sahnada turib uzr so'radim. To'g'ri, men u insonni ko'ngliga tegib qo'ygan joyim bor. Shuning uchun biz oramiz ochildik. Men bu uchun uzr so'radim. Yana bir bor uzr so'rayman, chunki men juda ham yaxshi ko'raman Halima opamni. I men o'zimga ustoz bilaman. Menga juda ham yaxshi gaplarni gapirdilar bugun. Men bundan xursand bo'ldim. Chunki o'ylamasdan gapirib yuborgan joylarim bo'lgan. İkincisi 75 000 so'm degan yozuvni ko'tarib, men taxtada ushab turgan videom tarqaldi. Iltimos, ozgina kutib turinglar, bu juda ham katta masshtabdagi juda ham katta ko'rsatuv. Men bu ko'rsatuvga juda ham qiziqib, maza qilib chiqdim. Biz endi aktyormiz, shu narsani tushuninglar. Men xohlagan rolni bajaraman. Xohlagan rolni muxlislarimiz yaxshi ko'rib qabul qilyapti. Shunchalik sizlarni har birlaringizni xonadonlaringizgacha kirishgacha olib boryapti o'sha videolarim. Meni tanilishimga sababchi bo'layotgan sahna orqada ijodkorlarga rahmat aytaman. Uchinchisi, bitta korobkani videosiga tushgan edim. Bu korobkani videosiga tushganligim sababli har xil muhokamalar bo'layapti. Va 4-uchinchisi Million jamoasini konserti. Million jamoasini konsertda men aktyor sifatida ijro qildim rolimni va Davron Qabulov meni shaxsan o'zlari taklif qilib, men bilan tur kun 5 kun uxlamasdan ertalab soat 5-6 gacha repetitsiya qilib, meni shu millionni sahnasiga arzitib chaqirganliklari uchun men aktyor sifatida men xursand bo'ldim va muxlislarimiz hammasiga ma'qul bo'ldi. Kimdir telefon qilib, senga minus bo'ladi, to'g'ri kelmaydi, boshqa birodarlar, menga telefon qilib, senga to'g'ri kelmaydi deyotgan odamlar birortasi meni yaxshi yomon kunimda hech qachon mendan xabar olmagan. Lekin